Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Bugun 8-oyniki 21-kuni chorshanba. Sizlarga nazaraqcha paran qilib bagim keldi. Asosan vatan haqidagina biroz uchurlar bor. Yaqinda bir ish bo'ldi Urumchida. O'sha o'tib ketgan shanba kuni u nima ish bo'ldi desanglar, 5 yilning oxirida 10-20 odamlarni uyatgan Urumchida. O'sha Uyg'urlarchadagi sarxillarni tanib artist yo'q degandek Senbar Tursun, Rashida Davud degandek. Shularni quyatgandan keyin Xitoy hukumati bularga ta'sir yozibdi. Shu lagerga kirib chiqqandan keyin qanday foydalanib ko'rganligi o'tganda deb berganimdek bularning ba'zilari bu yerdan chiqqandan keyin Kompartiyaga rahmat aytib, ota-onamni bizga unchalik yaxshi qilmagan, unchalik mehr shafqat ko'rsatmagan deb so'zlab tushgan. Bu qatam ularning har birisidan 1500 xatlik ta'sirat yozg'izibdi. 1500 xat deganimizda Xitoycha xat endi. Yozgan ekan, shuningga asosan ularning ichidagi yaxshilarini tanlab, hozir ishkirdan kelgan yoki chet eldan kelgan, ishkirdan kelgan markazning rahbarlari yoki chet eldan kelgan muxbirlar bilan ko'rishadigan qilib qo'yibdi. Ashniki birisi o'tib ketgan shanba va yakshanba kuni yuz berdi. Ishkirdan kelgan markazniki boshliqlariga shularning birisini so'z yetkazdi bular. O'zining qanchalik foyda ko'rganligi haqida. Sizlarning xabaringlarda bor, Xitoy shundoq nomussizlik, insonniki g'urur tegadigan, insonniki vijdonni dafsana qiladigan ishlarni davomli qiladi. Yolg'iz Uyg'urlarga emas, o'z millatiga qiladi. Hozir Uyg'urlarga shuni qilib turibdi. Mushta bir ish bo'ldi. Andan keyin yaqinda shu Xitoyning cheki torbatlariga ba'zi usullar chiqdi. Shu ishlardan ba'zi ishlarni bilvog'ili bo'ldi. Bu nima desanglar, Xitoylar Sharq Turkistonga intayin ko'p nüfus yetkazadiganligini e'lon qilgan. Masalan, 6-yangi 2-kuni bir hujjat chiqdi ijtimoiy tarmoqlarga. Buningda Urumchiniki hozirgi nüfusini 2,5 million nüfusini 2020 yili 10 millionga orttirganligini. Ya'ni ishkirdan 7,5 million 8 millionga yaqinda Xitoy yetkazadiganligini Urumchining o'ziga mana bir hujjat chiqqan. Undan keyin o'tganki bir videoda sizlarga Xitoyniki Sharq Turkistonga 30 million nüfus o'tkash shu yaqinqi bir necha ichida plani borligini aytgandim. Undan boshqa Uyg'ur nüfusining ko'p qismini bular o'ltirib tugatmoqchi bo'lgan. Hozir u ishni qilyotdi. Maygalga uchurda Uyg'ur nüfusining 3dan 2 qismini o'ltirib tugatish bularning plani. Ashta qilganda keyincha xalqarodan bu ishlarni so'rg'ini qilsa, Xitoy qanday qilish kerak? Hozir shuni tayyorlik qilib bularni yaqinda shu Sharq Turkistonga ko'chirib olib borayotgan Xitoylarga Uyg'urcha kimlik belgilab turibdi. Bu qanday ish desanglar, ismiga Uyg'urcha ism qo'yib ularga, andan keyin kimligidagi millatiga Uyg'ur deb yozib mashtarlarni qilib turibdi. Bizningki adabiy san'at, naqshi musiqalarimizni ularning odamlari uyutayotganligini bilamiz. Bizningki eng donliq artistlarni ishga solib Xitoylarga usul o'ynashni, naqsh etishni o'rgatib kelayotgan buningga natijalar bo'lib qoldi hozir. Hozir hamda ishkidan kelgan Xitoylarga Uyg'urcha ism, undagi Uyg'urcha kimlik, millatiga Uyg'urcha yozdirib bu ishlarni qilib turibdi. Mush orqali Uyg'urlarniki shu o'ldirilgan Uyg'urlarniki o'rnini Xitoy bilan to'ldirib shu orqali xalqaro ko'zbo'yamchilik qilmoqchi bo'layotganligi biroz oshkorlanyotdi Xitoyniki o'ziniki to'rlaridan. Andan keyin Xitoyning to'rlari chiqqan uchlarga qaragan chog'da hozir Uyg'ur xonim qizlar suslangan turmalarga ishkirdan kelgan to'y qilmagan Xitoylarga xotin tunishtiradigan o'rinlar barpo qilinibdi hozir. Sharq Turkistonga kelgan Xitoylar shu yerga telefon qilib
bana xotun lazım degendek Uyghur kızlarının şu yerden ekitadigan işler bu etipti. Bu mu Xitaylarniki to'g'rilardan ma'lum bo'ldi. Undan başqa yine 8 ayının 14 günü bir maqola chiqdi. Xitoyniki qanday qilib biologiyalik qural orqali dunyoda hukm surmoqchi bo'layotganligi haqida bir maqola chiqdi. 8 ayının 14 günü men burunqi bir WhatsApp sözümde mush masalani biroz tilga olgan. Bu nima desanglar, mening uyimniki oldi keynida o't bor. Maxsus o'stiradigan cho'p borda. Har atyoz vaqtda uni o't chechib, buni parish qilamiz uni endi. Amerikada sotiladigan bir qism o'g'itlar bor. U o'g'it qanday o'g'it desanglar, bu biz saqlamoqchi bo'lgan o't cho'plarga o'g'it bo'ladi. Lekin yovvoyi o't cho'plarga, masalan, yovvoyi biyda degandek narsani o'ltiradi. Shu o't cho'plarni tadqiqlash orqali mushtaq o'g'itni yasab chiqqan Amerika. Men mushni diqqat qilgandan keyin endi Uyg'urlarning hammasiniki DNAsini evoldi Xitoylar. Uyg'urlarniki shu jin, Uyg'urlarningki jin orqali Uyg'urlarni yo'qotadigan bir narsalarni ishlab chiqaramdikin deb pek gumonlangan. Endi bu maqolada ashunga oid narsa rasmi o'tirib qo'yilibdi. Buningda Xitoylarniki hozir Xitoylarchida shu harbiy doktorxona sohasida, harbiy tibbiy sohasida tadqiqot qilayotgan kishilar yaqinqi bir necha yilda necha maqola yoki kitob bir narsalarni yozib e'lon qilibdi. Shuningda endi shu masala o'tirib qo'yilibdi. Uningda birisi shu biologiyaningki kelgusidagi urushlarda o'ynagan roli. Bu biologiyalik materiallarni o'z ichiga oldi ekan, undan keyin miya kontrolligini o'z ichiga oldi ekan. Undan boshqa meni biroz tushungan narsa İngilizce specific ethnic genetic attacks deydi. Xitoycha 特种种族基因攻击deydi. Kishilarniki, ba'zi millatlarniki jinsini bilib olgandan keyin maxsus shularga qaratilgan biologiyalik qurollarni yasab chiqib, shu bir millatni yo'q etadigan mushtaq narsani ishlab chiqarish. Bu Xitoyniki hozirgi plan tarqida o'tirib qo'yilgan ekan maqolada. Lekin men bundan burun gumonlangan butun Uyg'urlarniki DNAsini oldi bular. Ondan keyin 3 milliondan 5 milliongacha Uyg'urlarni sulib oldi. Ishkirga o'tkazgan Uyg'urlarmi hozir 1 milliondan oshadi. 1,5 million atrofida Uyg'urlarni ishkirga o'tkazdi. Endi mushlar ustida xohlagancha tajriba qila oladi bular. Men o'tgan yildan boshlab inglizcha leksiya so'zlashdan boshladim, orqa yerlarga berib. Mush masalani institutda o'tirib qo'yib kelgan. Xitoy hukumati Uyg'urlar ustidan bir qism biologiyalik tajribalarni olib beryapti dedi. Xitoyniki qaysi darajada razilligini bilamiz. Hozir bunchalar qadamdan sulib olgan ularniki DNA biologiyalik uchurlarning hammasini olib bo'lgan bo'g'ashqa bu ishni qildiganligi biz uchun aniq keskin aytiladigan bir masala. Şu maqolani o'qigandan keyin men biroz cho'chidim. Uyg'urlarda haqiqatan Uyg'urlar ustidan tajribalar olib berilyapti. Ondan yaqinda ba'zi chet eldagilarning ba'zilari vatanga berib qaytib kelyapti hozir. Ularning ko'rgan ahvoli ichinishli. Biz biladigan vatan mavjud emas hozir. Bo'libmi ko'chada odam yo'q. Intayin qattiq tekshirish. Ondan keyin bu ishlar vahshiylikda qaysi darajaga beribdi desanglar, lagerga kirmagan Uyg'urlarmi urug' tuqqanlar bir oyning odamlari bir-biriga ishonmas bo'lib ketibdi. Gapirishdan qo'rqdi ekan. Uydagilarni, boshqalarni chekib qo'yamdi keyinda shu darajaga olib o'tibdi. Xitoylarniki mushu sohada o'tirga chiqarilgan 2000 yildan ortiq 2000 yildan burungi nazariyalar bor. Bu to'g'ri kitobmi bor. Ben bu to'g'ri ayrimlik so'zlab sizlarga tushuntirman bu ishni. Qanday qilib shu kishilarni bir-biriga chaqirgan qiladigan bu bir odatga puxtalarni boshqarish 5 taktikasininki birisi bu. Milodidan burungi 350-yillar o'tirib chiqqan kitob bor, Xitoyning kitobi bor.
shu kitobda o'tirib qo'yilgan 5 taktikning hammasini qo'llanayotdi hozir Uyg'urlar. Xitoy hukumatı. Men bu to'g'riliq keyin ayrim to'xtalaman. Yana bir ishni deb qo'y, mana shu videoga chiqib yo, mana shu uchurlarni taqib qilganda hozir Xitoylar mana vujudni xilda kuchaytiryotdi. Bo'lib boshqalar orqali. Yaqında chet elda ko'z ko'rilgan ziyonlarniki bir qismi mening nomimda ilxat yoki WhatsApp uchurlari topshiryapti. Ammo uni men yozgan emas. Bo'lib ilxatda mana narsalar kelyapti. Meniki Facebook chiqargan narsamni aynanla ko'chirib, mening nomimni xat yozgan qilib, ashuncha diqqat qilsanglar, ichida bir ulanma bor. Tor betiniki adresi bor. Qat'iy chekmanglar. Hammalar bilasizlar, men bak aldirib yashaydigan odam. Kishilarga qalaymiqan xat yozib yo to'rbatniki ulanishni o'tib o'tirmayman men. Unda qilgan vaqtim yo'q. Agar o'tib qolgan taqdirdami, yolg'iz bir yerda o'tmay, boshqa yerdan oldin deb qilmayman, mana narsa o'taman deb. Shunga mening nomimda bir narsa kelib qolsa, nerdan kelishini qat'iy nazar. Ulanmalı bo'lib qolsa chekmanglar uni. Xatarlik. Xitoy hozir taqvatdi. Meniki erkinsidiq@gmail.com degan bir email adresim bor. Xitoy shuni xil ishlatyapti. Lekin diqqat qilsanglar, meniki Sidiq degan ismimniki Sidiq degan qismida 2 i harfi bor. Men Xitoylar ishlatayotganda bir i harfi bor, birisi yo'q. Bularni meniki o'xshagan qilib yasab, ashnamda, ashtaq bir nomda alxat o'tyapti bir qism kishilarga. Shuni diqqat qilsanglar. Men qilayotgan bir narsa o'tmayman hech kimga. Bo'lib ularni o'tmayman, anandan keyin ilxatni ancha yozmayman men hozir. Shunga ashta ilxat kelib qolsa diqqat qilaman. Yana bir narsa o'tganda bu Amerikadagi bir 15 yoshlik amerikalik yigit yozgan bir kitobniki gapini qilganman. Uni dastlabda Turkiyada bostirib, lekin chet el tunishimizga so'g'atga taqtayli degan, keyin men bilan ish qilayotgan ziyoli do'stlarim unda qilmay Amazonda chiqarsa deb yo'l menib bu kitobni hozir Amazonga kirgizdi. Kindle version deydi uni. Yumshoq detal nusxasi, basma nusxasi emas, yumshoq detal nusxasi. İntayin azan $3, $2.99, $2.99 da setib etibdi Amazonda hozir. Men bugun mana shu videoni ostiga ashuniki tor adresini yozib qo'yaman. Bo'lsa $3 setib olib, chet el tuqqanlarga so'g'at qo'yib etinglar. Uningda mana shu Uyg'urlarniki beshig'iga kelgan kun, nima uchun bu kun keldi? Naydi obdan tushuntirilgan bir 15 yoshlik bolaning tilida. Naydi qiymat bor bir kitob. Shunga bunda sizlarga deb qo'ydim. Yana boshqa chet eldagi yangiliklar haqida boshqa uchurlarmi bor? Bugun desam bak ko'p ketadi. Buniki men ayrim so'zlay. Ma'qulamsa, aklar qatim ko'rishga omon bo'linglar. Xayr xo'sh, Allohga omonat.